Yetakchilik borasida ikkinchi dars. Siz yolg'izmisiz yoki yetakchimisiz? Dunyoda ezgu niyatga to'la va buyuk g'oyalar bilan yurgan odamlar ko'p. Ular tinmay dunyoni yaxshilashga intilishadi. Bu odamlar g'oyalari beqiyos bo'lishi mumkin. Lekin ko'p hollarda ularni hech kim eshitmaydi. Hech kim ularga ergashmaydi. Ular aqlli bo'lishlari mumkin, lekin ularda kuch yo'q. Boshqalarni boshlab borish va ilhomlantirish uchun kuch yo'q. An'anaviy maktab o'quvchilarini yolg'iz bo'lishga, muvaffaqiyatga, mustaqil erishishga o'rgatadi. Harbiy o'quv yurtlarida esa kursantlarni agar jamoa yutuqqa erishsa, o'zlari uchun ham muvaffaqiyatning imkoni bo'lgan yetakchi bo'lishga o'rgatishadi. Savdo floti akademiyasidagi eng qiyin lavozimlardan biri o'quv guruhi bo'yicha navbatchi lavozimi edi. U guruhdoshlari o'z tengdoshlariga qo'mondonlik qilishi kerak edi. Navbatchi auditoriyaga borishdan oldin butun guruh yig'ilishi va saflanishi uchun javob berardi. Hamma to'planib bo'lgandan keyin u komanda berardi. Guruh: tekislan, rostlan, o'nga, olg'a qadam bos. Navbatchi guruh bir tekis odim otishi va hech kim sho'xlik qilmasligi uchun javob berardi. U guruh mashg'ulotga o'z vaqtida kelishi va auditoriyada bo'lishi uchun javob berardi. Auditoriyaga instruktor kirganida o'quv guruhiga navbatchisi Rostlan komandasini berardi. Agar guruhdan kimdir qoidani buzsa, uning uchun navbatchi javob berardi. Agar kimdir mashg'ulotni qoldirsa yoki auditoriyaga kech qolsa, guruh bo'yicha navbatchi jazo olardi. Boshqacha qilib aytganda, o'quv guruhi bo'yicha navbatchini qoidani buzgan kishi bilan birga jazolashardi. Xudoga shukurki, meni taxminan har 3 oyda bir marta guruh bo'yicha navbatchi qilib tayinlashardi. Chunki 18 yoshli o'smirlar jilovini tutib turish qiyin edi. Guruh bo'yicha navbatchilik tajribasi ko'p jihatdan meni biznes olamidagi hayotga tayyorladi. Bugungi kunda mening rollarimdan biri turli yoshdagi odamlar guruhini nazoratda tutib turish va ular o'zlarini mas'uliyatli tutishi, qoidalarga rioya qilishi, g'ayrat bilan ishlashi va bemazagarchilik qilmasliklarini kuzatishdan iborat. Boy otam ko'pincha shunday derdi: agar odamlar bilan ishlash bo'lmaganda, biznes bilan shug'ullanish oson bo'lardi. Bunga to'liq qo'shilaman. Odamlarni yoshlari ham, keksalarini ham boshqarish hech qachon oson bo'lmagan. Bu ko'pchilik tadbirkorlar kichik biznes egasi bo'lib qolaverishi va yolg'iz bo'ri bo'lishga urinishlarining sabablaridan biridir. Biznes o'sishi uchun tadbirkor doimiy ko'payib borayotgan odamlar bilan ishlay oladigan yaxshi yetakchi bo'lishi zarur. Pul oqimi kvadranti. Quyida mening boy otam kashf qilgan pul oqimi kvadranti taqdim etilgan. Bundan tashqari, pul oqimi kvadranti bu Boy ota seriyasidagi ikkinchi kitobning nomi. Ko'p odamlar kvadrantning mohiyatini anglash ularning hayotini tubdan o'zgartirib yuborganini xabar qilishmoqda. R yollanib ishlaydiganlarni anglatadi. Yollanma ishchilar u xoh farrosh bo'lsin, xoh kompaniya prezidenti bo'lsin, ko'pincha bir xil gapni takrorlashadi. Men yaxshi ish haqi to'lanadigan va katta imtiyozlari bor, ishonchli, barqaror ish izlayapman. Ko'p odamlar R kvadrantida mehnat qiladi. Mana shuning uchun ham ko'pincha ota-onalar o'z bolalariga ish topish uchun maktabga bor deyishadi. Faqat kamdan-kam ota-ona tadbirkor bo'l va o'z biznesingni yarat deb maslahat beradi. Aksariyat odamlar uchun kafolatlangan bandlik va barqaror ish haqi boylik va moliyaviy mustaqillikka qaraganda muhimroq. Yollanma ishchilar olamida muvaffaqiyat ko'pincha xizmat bo'yicha ko'tarilish va oylik ish haqi oshirilishi uchun boshqa xodimlar bilan musobaqalashishni anglatadi. Ko'p hollarda yollanma ishchi bo'lish odam odamga bo'ri bo'lgan, hamma o'zi bilan o'zi ovora dunyoda yashash demakdir. Kimgadir olg'a siljishi uchun yordamlashish o'zining orqada qolding, o'rningni olishdi, ishdan bo'shatilding deganidir. Hammasiga qo'shimcha ravishda R kvadrantida odamlar boshqa sektordagilarga qaraganda eng yuqori soliqlar to'laydi. S o'z-o'ziga ishlaydigan shaxslarni anglatadi. Bular kichik biznes egalari,
yulduz, hunar ustası yoki yakka yolg'iz kishilar. C kvadrantining ko'p vakillari yolg'iz kishilar. Aksariyat hollarda bunday tadbirkorlarning xodimlari 5 nafardan oshmaydi yoki ular umuman yo'q. C kvadrantidagi odamlardan eshitish mumkin bo'lgan tipik iboralar mana shulardir. Biror narsani to'g'ri qilmoqchi bo'lsang, uni o'zing bajar. Hammasini o'zim istagandek qilishni xohlayman. Men o'zim uchun o'zim qoida yarataman. Men eng yaxshisiman. Buni hech kim mendan yaxshi bajara olmaydi. Hech kimga qaram bo'lmaslik menga yoqadi. Xodimlar qancha ko'p bo'lsa, muammolar ham shuncha ko'payadi. Menga hech narsa demang. Nima qilayotganimni o'zim bilaman. Soatbay ish olaman. Hozir men buni qila olmayman. Juda bandman. Balki kelasi haftada bo'shab qolarman. C kvadrantidagi biznes bilan bog'liq muammolardan biri shundan iboratki, agar odam ishlashdan to'xtasa, uning daromad olishi ham to'xtaydi. Masalan, vrach ta'tilga chiqqanda, uning daromadi ham ta'tilga ketadi. C kvadrantida odamlar ko'pincha biznes olamidagi yolg'iz bo'rilardir. Ular o'zlarining mustaqilligini qadrlaydi. Yetakchi bo'lish ularga kerak emas. Bu sektorda yashovchilar kattaligi bo'yicha ikkinchi o'rindagi soliq to'lovchilardir. B kvadrantidagi biznes odamlar jamoa va yetakchilikka bog'liq. B kvadrantidagi biznes kamida 500 kishidan iborat xodimlarga ega bo'lishi zarur. Agar shu hajmdagi kompaniyada yetakchilik bilan bog'liq muammolar mavjud bo'lsa, bu biznesning holatiga salbiy ta'sir qiladi va uni bankrotlikka olib kelishi mumkin. Agar kompaniyada kuchli yetakchilar bo'lsa, odamlar, jamoalar va biznes hatto qiyin vaqtlarda ham yashnaydi. Mana shuning uchun ham B kvadrantida kuchli yetakchilik muvaffaqiyatning majburiy sharti hisoblanadi. B kvadrantidagi odamlardan eshitish mumkin bo'lgan odatiy iboralar mana shulardir. Men o'zimdan aqlliroq va tajribaliroq bo'lgan odamlarni izlayapman. Ular jamoa bo'lib ishlay oladimi? Ularga ishonish mumkinmi? U o'ziga aytilgan gaplarga quloq sola oladimi? U ko'proq mas'uliyat olishni istaydimi? I kvadrantidagi odamlar investitsiyalarning daromadligiga qaram. B kvadrantidagi yetakchilar ko'proq pul qilish uchun odamlarni ko'proq ishlashga majburlashni bilishadi. I kvadrantidagi yetakchilar ko'proq pul qilish uchun pullarni qanday qilib o'zlariga ishlashga majbur qilishni biladi. I kvadrantidagi odamlardan eshitish mumkin bo'lgan tipik iboralar mana shulardir. Sof operatsiyalardan foydani qanday qilib ko'paytirish mumkin? Eng yuqori stavka qancha? Narx pul oqimining real koeffitsienti qanchalik haqqoniy? Biz shu aksiyalarga call opsiyalarini yozib ola bilamizmi? Biz o'z mavqeyimizni qanday qilib kengaytirishimiz mumkin? Individuallar jamoaga qarshi. Sportning golf va tennis kabi turlari individual hisoblanadi. Odatda ular kuchli odamlarni jalb qiladi. R va S kvadrantidagi muvaffaqiyat yolg'iz yashay olish qobiliyatiga bog'liq. Sportning boshqa turlari jamoaviy hisoblanadi. Ularga, masalan, amerikacha futbol, Yevropa futboli, regbi, basketbol kabilar kiradi. B va I kvadrantlarida muvaffaqiyat uchun yetakchilik ko'nikmalari va kuchli jamoa zarur bo'ladi. An'anaviy maktabdagi ta'lim. Ko'pchilik o'quv muassasalarida yollanma ishchilar yoki R va S kvadrantlari uchun mutaxassislar tayyorlashadi. An'anaviy maktabda o'qish fanlarini mustaqil o'rganish va yaxshi baholar uchun musobaqalashishga asoslanadi. Maktabda har doim kimdir birinchi o'quvchi, kimdir esa oxirgi o'quvchi hisoblanadi. Hamkorlikka esa aldash deb qaraladi. O'zini saqlab ola olish guruhni saqlab qolishdan ko'ra muhimroq hisoblanadi. Sinfdoshlar o'zaro raqobatlashadi. Bunday munosabat korporativ olimga ham olib o'tiladi. Harbiy o'quv yurtlaridagi ta'lim. Harbiy bilim yurtlari butun e'tiborini yetakchilikka jamlaydi. Kursantlar odamlarni birlashtirish va ulardan jamoa tuzishga o'qitiladi. Bilim yurtini tugatgach, yosh ofitserlar qo'shinlarga qo'mondonlik qilishi, kemalarni boshqarishi yoki samolyotlarda uchishga to'g'ri keladi. Ta'lim olish har xil ko'nikmalar va kasblarga ega turli odamlar bilan ishlashga, shuningdek, suv yoki havo kemasining barcha tizimlarini bilishga butun diqqat e'tiborni jamlaydi.
Bizni bosh vazifa guruh bir odamning hayotidan ustun va yetakchining muvaffaqiyati boshqa odamlarning muvaffaqiyatiga bog'liq deb hisoblashga o'rgatishadi. Yetakchi hamkorlikni tashkil qilish va harakatlarni muvofiqlashtirish ko'nikmalariga albatta ega bo'lishi shart. Harbiy bilim yurtlarida kursantlarni yetakchining asosiy xislatlaridan biri o'zini qurbon qilish, boshqalar yashab qolishi uchun o'z hayotini berishga tayyor turish ekanligiga o'rgatishadi. BI uchburchagi. BI uchburchagiga bag'ishlangan oldingi darsda biz harbiy bilim yurtlari an'anaviy o'quv muassasalaridan nimasi bilan farq qilish haqida gapirib o'tdik. An'anaviy maktab 8 ta butunlikdan 5 tasiga, harbiy bilim yurtlari esa 3 ta tashqi yaxlitlikka butun diqqat e'tiborni qaratadi. Shuning uchun ham B va I kvadrantidagi odamlar bilimdon yetakchilar bo'lishi kerak. Ular turli xil ixtisosliklar vakillarini qanday birlashtirishni va ulardan sermahsul jamoalar tuzishni bilishlari shart. Bu shuni anglatadiki, yetakchilar R va S kvadrantidan yolg'iz bo'rilarni qanday jamoa bo'lib ishlashga o'rgatishni bilishga majbur. Bu yetakchilik ko'nikmasi boylik garovi hisoblanadi. Chunki ko'p hollarda R va S da eng katta ish haqining chegarasi bor. Yetakchi esa odamlarni bitta guruhda ishlashga va noodatiy katta boylik ishlab chiqarishga boshlashga qodir bo'lishi zarur. Hamkorlik ulkan boylik yaratishning majburiy sharti hisoblanadi. Amaliy qadamlar. Yetakchilik ko'nikmalarini rivojlantirishga qaratilgan mashqlar. Birinchi, 2 yoki 3 kishi bilan 4 ta kvadrant o'rtasidagi farqlarni muhokama qiling. Nima uchun R sektoridagi odamlar men ishonchli, yaxshi imtiyozlari bo'lgan barqaror ish izlayapman deyishadi. Nega S kvadranti vakillari biror narsani to'g'ri qilmoqchi bo'lsang, uni o'zing bajar deb aytadi. Nima uchun B sektoridagi odamlar men mos keladigan odamlarni izlayapman deydi. Nihoyat, nega I kvadranti vakillari mening pullarim qanday va qachon daromad keltiradi deb aytishadi. Ikkinchisi, hozir siz qaysi sektordasiz? Kelgusida qaysi sektorda bo'lishni xohlaysiz? 3. Yolg'izlar, ya'ni ajoyib g'oyalari bo'lgan, lekin hech kim ortidan ergashmaydiganlar haqida gaplashing. Ularni yolg'iz bo'lishga nima majbur qiladi? 4. Yetakchilar, ya'ni boshqalar jon deb quloq soladiganlar, ulardan o'rnak oladiganlar va ularga ergashadiganlar haqida gaplashing. Ularni yetakchi bo'lishga nima majbur qiladi? 5. Siz yolg'iz harakat qiladigan va o'zingizni yetakchi sifatida ko'rsatadigan vaziyatlarni muhokama qiling. 6. Eng yaxshi yetakchi bo'lishingiz uchun nimalar qila olishingiz haqida gaplashing. Eslatma, hatto R va S kvadrantlarida ham yetakchi bo'lish mumkin. 7. O'z ko'nikmalaringizni yaxshilash uchun qanday majburiyatlarni olishga tayyorsiz? Kimning oldida hisob berishga tayyorsiz? Siz uchun kim qayta aloqa manbai bo'lishi mumkin? Yakunlovchi xulosalar. Akademiyaga kelgan birinchi kunlarimda men juda hayqirdim. Harbiy bilim yurtiga kelib qolgach, faqat yigitlar bilan muhitda men o'zimdan aqlliroq, kuchliroq bo'lganlar qanday qilib meni xo'rlamoqchi bo'lganlarini sezib qoldim. Bular orasida yetakchi bo'lish qiyin edi. O'tmishimga qarab, bunday muhit men uchun ideal bo'lganini tushunyapman. Chunki bu menga o'sishga va yetakchi bo'lishga yordam berdi. Agar men o'rta maktabdagi sinfdoshlarim orasida qolganimda shuncha ko'p qiyinchiliklarga duch kelmasdim va balki haligacha xuddi maktabda bo'lganimdek masxarabozligimcha qolib ketarmidim. Akademiyada meni har kuni yetakchi rolida chiqishga majbur qilishganlari tufayli bugungi kunda biznes olamida har kuni uchratayotganim aqlli, kuchli va mard odamlarni boshqarishni o'rganib oldim.